بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير خلقه محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وإن شئت جعلت الحزن سهلا بقدرتك يا أرحم الراحمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Aziz dindoshlarimiz, siz muhtaramlar bilan Baxtiyor oila nomi ostidagi turkum suhbatlarimizni davom ettirishdan g'oyatda mamnunmiz. Buning uchun Alloh subhanahu va taologa hadsiz hisobsiz shukrlarimizni keltiramiz va u zotdan bu ishni hammamiz uchun manfaatli bo'lishini, oilalarimizning barchalarining baxtiyor bo'lishini ta'minlashiga omil qilishini so'rab duolar qilamiz. O'tgan suhbatlarda nikoh, aqdi nikoh, unda bo'ladigan shartlar va boshqa shunga o'xshash masalalarni, mahr masalasini gaplashgan edik. Ana endi mana shu bosqichdan keyin kelin kuyovga turar joy tayyorlash odatda harakati boshlanadi. Buni bugungi kunda bizning sharoitimizda ko'proq odatga ko'ra kuyov tarafidan ajratilgan xonalarga kelin kuyovni yashashi uchun kerak bo'ladigan asbob anjomlarni ta'minlash ishi bilan boshlanadi. Ya'ni xonani kuyov taraf tayyorlaydi. U imkonga qarab ikki xona bo'lar, uch xona bo'lar, undan oz ko'p bo'lar, nima bo'lganda ham shu narsa bo'ladi. Ana o'sha joyda kelin kuyovlar to'ydan keyin birga oilaviy hayotlarini kechirishi ko'zda tutilgan bo'ladi. O'sha uyni jihozlash, unga yashash uchun kerakli bo'lgan asbob anjomlarni keltirish va joylashtirish, shuningdek birgalikda oilada yashaydigan paytda kerak bo'ladigan barcha narsa bilan ta'minlash qay yo'sinda bo'lishi kerak. Bu kimning haqqi-yu, kimning vazifasi, burchi degan savolni o'rtaga qo'yishimiz kerak. Hozirgi kundagi urfga ko'ra ko'pchilik odatlangan narsa, uyni kuyov taraf bo'm-bo'sh qilib qo'yadi, uni kelin to'ldirishi kerak bo'ladi. Unga mebel olishi, o'rnatishi, gilamlar solishi, pardalar qilishi, ko'rpa-to'shak, asbob-anjom, kiyim-kechak va boshqa barcha narsalarni qilish kelinni tarafi zimmasiga yuklanib qolgan hozirgi paytda. Aslida shu shariatga to'g'ri keladimi? Shariy kitoblarimizda kelin kuyov birga turadigan uyni, xonani kim jihozlashi kerak? Kim unga asbob anjom olib kelishi kerak degan savolga qanday javob berilgan deb so'raladigan bo'lsa, barcha kitoblarda, barcha mazhablarda, barcha musulmon xalqlarda ana shu uyni tayyorlash ham kuyovni zimmasidagi burch hisoblanadi. Xususan Hanafi mazhabining ulamolari, bizning mazhabimizning ulamolari kuyov kelinga nafaqa berishi qanday vojib bo'lsa, birga yashaydigan xonalarni kerakli narsalar bilan ta'minlashi, jihozlashi ham shunday vojibdir deyilgan. Demak, o'sha xonaga, birga yashaydigan xonaga mebel olish, gilam solish, pardalarni ilish, idish-tovoq, qozon va boshqa hayot uchun ketadigan barcha narsalar, hattoki chaqmoq bo'lsin, pichoq yoki boshqa shunaqa oshxonani asbob-uskunalari bo'lsin, katta-yu kichigi hammasi kuyovni
vazifasi hisoblanadi. O'sha kuyov taraf ta'minlash kerak. Ta'minlaganda ham o'sha narsalarni hammasi kelinni mulkiga aylanadi. Kelinni mulki u tasarrufiga oladi. Kuyov taraf buni men olib berganman, menga qaytarib ber yoki o'zim olib boshqa yerga olib borib ishlatishga haqqim bor deyishga hech qanday imkoni yo'q. Hammasi kelinning mulkiga aylanadi. Ana o'sha kelinning mulkini kuyov ta'minlashi shariatda ko'rsatilgan barcha kitoblarimizda aytilgan. Agar kuyov mahr berib, ko'p mahr berganidan o'sha mahrdan uyga jihoz olib kelmabdi deb da'vo qilsa, da'vosi noto'g'ri bo'ladi. Chunki mahr avvalidan oxirigacha oyatda aytilganidek qintor haddi hisobiga yetib bo'lmaydigan darajada ko'p mol bo'lsa ham kelinni to'liq mulkiga aylanadi. Agar kuyov taraf mana bu kelinning mahri, mana bunisi ortiqcha mulk, pul, bunga uyga jihoz olsin, o'zi ishlatadigan, o'zim odam o'ziga yoqadiganini olsin, bizi burchimizu, lekin biz mablag'ini bersak, o'zlaringiz kelinga yoqadigan asbob-anjomlarni olsalaringiz deb alohida atab pul bergan bo'lsa, ana o'sha pulni ishlatilishini taftish qilish imkoni bo'ladi xolos. Boshqa vaqtda uni imkoni bo'lmaydi. Kelinning ota-ona tarafi, ota-onalari, qarindoshlari unga sepqi beramiz, o'zi uchun kerakli asbob-anjom olib beramiz desa, bu ularning ixtiyoriy ishlari, majburiyat emas. Xohlab shuni olib berilsa, u ham kelinga mulk bo'ladi. Keyin kimdir aynib qolib, "Men senga falon narsani sepinga bergan edim, qaytarib bergin" desa ham, uni gapi o'tmaydi. Buni kelinni mulkiga aylanib qoladi. Ana mana shu demak narsalar shariat kitoblarimizni barchasida ko'rsatilgan, Rasul akram alayhisolatu vasallamni sunnatlarida ko'rsatilgan. Hamma mu'min musulmon xalqlar bunga avvaldan amal qilib kelishgan. Lekin ming afsuslar bo'lsinki, hozirga kelib diniy ta'limotlardan uzoqlashish oqibatida shariatning hukmlarini bilmaslik oqibatida, bunga e'tibor bermaslik oqibatida, urf-odatni o'rtaga qo'yib amal qilish oqibatida ishlar tamoman teskarisiga aylanib qolgan. Hozir kelin o'z ixtiyori bilan qilib ketdi deb aytish mutlaqo yo'qolgan, balki kelin tarafga majburiyat yuklashgan odat bo'lib qolgan. Kunda, kun orada mana shu boradagi mojarolarni eshitib, ko'rib, guvoh bo'lib turibmiz. Shariatning hukmini biladigan odam uchun g'oyatda noqulay sezilgan, ayb, uyat, or, nomus bo'lgan narsani hozir odamlar o'zini haqqi deb talab qilishmoqda, urush janjallar qilishmoqda, oilalar qurilmasdan turib buzilib ketishigacha bormoqda. Men ko'p marta takror aytdim, odamlar o'rgansin, tushunsin, bilsin degan ma'noda. Bir imomimizda aytishlaricha, u kishining qavmining ichida bir oila kelin tushiradigan bo'lgan. Vaqti soati kelib, kelinni asbob-anjomlarini, mebel, ko'rpa-to'shak, gilam, hamma narsalarini kelin tarafidan olib kelishgan. Ularni joylashtirishgan. Hamma narsa joylashib bo'lgandan keyin kuyovning onasi chiqib, narsalarni taftish qilishni boshlagan. Hamma narsani ko'rib kelib, oxirida bir dona choyshab Toshkentda ishlab chiqarilgan ekan, belgisi yozuvi bor ekan, ana shundan janjal chiqargan. Mani bolamga Toshkentda chiqarilgan choyshabni ravo ko'rishdingmi? Sanlar kim bo'lding o'zi degan ma'nodagi gaplar aytilgan, orada norozilik boshlangan, urush janjal chiqqan va to'y boshlanmasdan ajrashishga to'g'ri kelgan.
Kelin taraf okigen narsalarini yana qaytarib olib ketgan. Yaqindagina yana bir shunaqa hodisani demak eshitdim. Bir yerga kelinni narsalarini ko'tarib olib ketishgan. Ularni joylashtirishni boshlab bir gilamni solishsa bir oz to'g'ri kelmabdi, ortiqcha kelib qopti. Ya'niki mebelni tagiga kirgizish holati bo'lib qopti. Kuyov taraf kuzatib turgan, yo'q, u bo'lmaydi. Borib boshqasini olib beringlar dedi. Borib boshqasini o'sha yerga to'g'ri keladiganini olib kelishgan. Undan keyin mebeldan, undan-mundan yana ayib topilgan. Oxiri ular ham norozi bo'lishib, urush janjal bo'lib, kelgan narsasini olib ketgan, to'y to'xtagan, to'y bo'lmasdan turib ajrashga to'g'ri kelgan. Bunaqa narsalar yana qaytarib aytamiz, tez-tez bo'lib turadi. Uyalmasdan, or-nomusni tushunmasdan kuyov taraf kelindan narsa talab qiladi. Uyini to'ldirishni talab qiladi. Kam chiqqaniga janjal qiladi. Sifatsiz bo'lganiga yana janjal qiladi. Avvallari bunday bo'lmagan. Bu bo'lishini, bunday bo'lishini kuyov taraf o'ziga or, nomus, uyat, ayib deb bilgan. Lekin sekin-sekin mana shu narsalar bir-bir bo'lib, bir-bir bo'lib odatga aylangan va odamlar hozir kelin tarafning majburiyati deb tushunishib qolgan. Ana o'sha majburiyatni qilmasa janjal chiqarishga yetishgan. Bu ham yetmaganidek, kelin tarafdan kuyovga sarpo qilish talab qilinadi. Hatto shu darajaga borib yetdiki, bu ish menga ko'rgan, bilgan odamlar aytayapti. Viloyatlardan birida kuyovga sarpo yoqavermaganidan o'zi tanlasin kuyov degan gapgacha yetib borgan. Endi kuyovlar o'zlari sarpo tanlaydigan bo'lishgan. Kiyim do'koniga borib, kiyib ko'rib, boshqa qilib sarponi tanlaydida, shunaqa quda taraf kelib, shuni sotishib oladi deb kuyov ketadi. Kelib, quda taraf o'sha kuyovimiz qaysi narsani tanladi deb, tanlagan narsasini pulini berib olib ketadi. Bu ham bir narsa. Lekin hozir o'sha narsada undan ham ziyoda xiyonat paydo bo'libdiki, kuyov kiyimlarni tanlab bo'lib, narxini so'rar ekan. Ma'lum bir narx aytilsa, men shunaqa kuyovman, kuyovlik sarpasini tanladim. Quda taraf kelsa, bu oz narxni aytmanglar. Narxni bunchaga ko'paytirib aytinglar, ortiqchasini men o'zim olaman, sizlarga ham biroz beraman der ekan. Bunaqa nomardlikni qaysi vijdon bilan, qaysi erkak, qaysi kuyov qiladi? Mutlaqo insonning aqliga sig'maydigan narsa. Lekin ming afsuski, mana shu narsa bo'lmoqda. Muhtaram imom domlalarimizdan birlarini tanishlari qavmidan bir kishi mebel savdosi bilan shug'ullanar ekan. U kishi domlaga aytib beribdilar. Ta'sir hozir zamon o'zgarib ketdi. Odamlarga hayronsan, uyalmay netmaydigan bo'lishib qoldi. Nima bo'lyapti? Hozir mebelni qiz taraf olib borishi bir yoqda qoldi. Albatta chet elniki bo'lishi shartligi yana bir yoqda qolib, mebelni kelib kuyov taraf tanlayapti, kelin taraf pul to'layapti. Borib urush chiqavergandan keyin, janjal chiqavergandan keyin, olib kelgan mebeling menga yoqmayapti deb urgandan keyin, odamlar endi qiz tarafdagilar jonidan o'tib, kuyov tarafni olib kelib do'konni o'zida tanlatib, ular tanlagan mebellarni sotib olishga majbur bo'lishyapti degan gapni aytibdi. Imom domla afsus nadomat so'zlarini aytgandan keyin haligi do'kondor yana qo'shimcha qilib aytibdiki, ammo shunisini ham aytib qo'yayki, o'sha kuyov taraf tanlab sotib olingan mebellardan 10 tasidan 8 tasi bir yilning ichida yana o'zimizga qaytib kelyapti debdi. Bu degani oila buzilyapti. Haligi yangi mebelni endi keragi yo'q bo'lib qolganidan qaytarib
bir az pulidan kamaytirib, demak pulni qaytarib olishga qiz taraf majbur bo'lyapti degani. Ana shu shariat hukmiga xilof qilsa, teskari ish qilsa, shunaqa bo'ladi. Oilaning baxti, saodati olinadigan seb, asbob, anjom, mebel, ko'rpa-to'shak pardaga bog'liq emas. Balki shariatga amal qilishga bog'liq. Allohning aytganiga, Rasul akram resulatu vasallamning sunnatlariga, shariatning ahkomlariga muvofiq ish qilinsa, ana shu insobdan bo'ladi. Ana shu adolatdan bo'ladi. Ana shu baxtga, saodatga, xayrga, barakaga sabab bo'ladi. Mana shu haqiqatlarni biz tushunib yetishimiz, shariatimiz ahkomlarini oila borasida o'rganishimiz va o'rgangan narsalarimizga ixlos bilan amal qilishimiz kerak. Alloh subhanahu va taolo o'zi barcha oilalarimizni baxtli bo'lishini, saodatli bo'lishini, bardavom bo'lishini nasib etgan bo'lsin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.